O'tkir ekansiz, baribir boshqachasizda. Ayniqsa o'ziga qarab yurish shunaqa yoqadi. Voy, nimadir sepib olgansiz? Haligi bu atirni oti qo'limlaylaligi Louis. Sovg'alik uchun sevaman. Atir men o'zim hidim juda ham shirinda. Sizdagini qayerdan olgansiz? Вообще необычный narsalar kiyib yurasiz, a? Buni haligidan olganman, hali Kuala Lumpurdan olib keltirganman-da, sovg'a bu ham. Qolaman 50 mingga bering. 70 ming bo'lishi. Agar men boshqa joydan olaman. Mayli, 55 ming ber, ana. Hammasidan ham прическа shunaqa yoqadi, yarashib turishini qarang. Прическа m borku, men shaxsiy sartaroshimga qildiraman. 170 dollardan beraman kunlik. Mana shuni qo'qili. O'zi tekislab olyapsanmi? Olayotganimda rahmat de. Nega o'zi men shunday yaxshi ko'rasiz? To'g'risini aytsam, chiroyingiz uchun. Bilaydim, men bu chiroy borku, ota meros. Voy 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 bolam. Voy bolam. Basharasi bilan tushdi-ku. Voy. Hechqisi yo'q, ismini O'tkir qo'yamiz. Gulul mama, gulul mama.